Qarshi shahrining Qarloxona mahallasi Uchrabot ko'chasida yashovchi Rizqoldi xola Shaymardonovaning qariyb 5 yildir ketinchi buzilgan. Hovlisi o'rnida ko'p qavatli uy tushadigan bo'ldi. Rizqoldi xolaki bunga qarshi emas. Uni qiynayotgan muammo boshqa. Mana 5 yildirki uyi na buziladigan, na qoladigan. Buzamiz deganiga 5 yil bo'libdi, na hokimiyatdan na yer beradi. Bizaga asta-asta boshlashga na pulimizni beradi, na buzadi. Hovlimizga yura olmay qoldik. Ustalar o'tiradi qarab, qiy-qiy deb. Na kelinlarimiz ko'cha chiqadi, na o'zimiz uyalamizda. Keyin ikkinchidan vodokanal ham suv bermaydi. Bular kelgan uchun bermaydimi? Suvimiz ham yo'q. Necha aytamiz ham pulini to'lab turibmiz. Bugun bu ko'chadagi muammo birgina Rizqoldi xolani qiynayotgani yo'q. Buzilgan ko'chalarda dam ishlab, dam ishlamagan qurilishning oqibatida chang tuzonda qolgan boshqalar ham aziyat chekmoqda. Bu quruvchi aytib, klinika olinsagina men qurilishni davom ettiraman deyapti. Lekin 5 yildan beri ana shu ahvol. Mablag'imizni kelishilgan mablag'ni to'la bersa, ko'chishga rozi biz. Hozir mayli, o'sha bu quruvchi bilan ikkov kelishib klinika bizani o'rnimizni buzib olib qursa ham biz rozimiz. Faqat bizani bir yoqli qilishsa bo'ldi-da. Bu nima degan? Bu klinika bilan bu domni o'rtasi biz sarson bo'lamiz-da. Qurilish nega to'xtab qoldi? Bu savolimizga mana bu uyni qurayotgan pudratchi tashkilot mutasaddisi telefon orqali hudud oldida boshqa bir tibbiyot muassasasining qurilishi boshlangani bois ishning to'xtab qolganini bildirdi. Sababi loyihada ko'rsatilgan uyni qurishda bu xalal berayotgan ekan. Muassasa qurilishi endigina boshlanganini e'tiborga oladigan bo'lsak, qariyb 5 yil davomida davom etayotgan uy qurilishining to'xtab qolishiga boshqa sabablar ham bordek tuyuldi. Islom Karimov ko'chasidagi 293 va 295 ko'p qavatli uylar oldida tibbiyot muassasasining qurilayotgani esa bu yerda yashovchi aholida ham norozilik uyg'otgan. Stoyankamiz yo'q, mashinalarimiz tiqilishib qolyapti juda. Umuman o'zimizni o'tirishimizga, yashashimizga juda noqulaylik tug'diryapti. Klinika qurilgandan keyin bolalarimiz tushib bemalol o'ynata olmaymiz. Bu qurilish bo'layotgan paytda hamma joy chang, rasvo. Derazalarni ochib bo'lmaydi. Aslida ko'p qavatli uylar loyihasida hudud infratuzilmasi ham aks etgan bo'lib, unda yashovchi fuqarolarga yaratilayotgan ichki va tashqi shart-sharoitlar ko'rsatib o'tiladi. Uy quruvchisining so'zlariga ko'ra, mazkur uylar oldida ham bolalar maydonchasi, avtoturargoh, maxsus chiqindixona qurilishi rejalashtirilgan. Biroq bu uchun boshqa uylar qurilishi ham to'liq tugatilishi lozim. Ayni paytda esa ushbu ikkita uy oldida hali chiqindixona ham qurilmagan. Endi tasavvur qiling, 3-ta 4-ta dom o'rtada klinika. Aholiga juda ham noqulaylik bo'ladi bu narsa. Kasallar mana kasallar keladi. Bolalarni vag'irlari yoqmasligi mumkin u kasallarga ham. Ularga ham noqulay bo'ladi, bizaga ham noqulay bo'ladi. Shu sharoitda tabiiyki tibbiyot muassasasi qurilishi boshlanishi e'tirozlarga sabab bo'lgan. Qarshi shahar arxitektura va qurilish bo'limi mutaxassisi esa aholi e'tirozlaridan so'ng muassasa qurilishi to'xtatilishini, shahar hokimligi mutasaddilari tibbiyot muassasasi boshqa hududdan qurilishini bildirdi. Bu yerga hozir klinika uchun qaror chiqarilgan, shahar hokimining qarori chiqarilgan. Aholining e'tirozi uchun, mana shu domga yashaydigan aholining e'tirozi uchun shu hozir to'xtatilgan qurilishi. O'rta ochiq turgani uchun davlat sherikchiligi asosida klinika berilgan. Hozir lekin o'sha berilgan joy fuqarolar e'tirozlariga sabab e'tirozi bo'lganligi sababli hozir to'xtatilgan qurilish. Hozir qurilmaydi, endi boshqa joyga ko'chiriladi bu. Bugungi bunyodkorlik ishlari kishiga faqatgina faxr olib keladi, ammo bu ishni amalga oshirishda shart-sharoitlar inobatga olinsa foydadan xoli bo'lmaydi. Eng muhimi bu bilan xalqning roziligiga erishiladi.